Bu yine Şavat rayon, Şavat mahallesindeyiz. Dostluk köçesi bu. Bu köçe 2-3 mahalle girip çıkardım sel katına o köçelerden de. Ha, bugünkü ahvalı yine. Xorazm viloyati Shovot tumanidagi Do'stlik ko'chasi aholisi ko'p yillarki halovatini yo'qotgan. Dehqon bozori uning yaqiniga ko'chirilar ekan, ko'cha turargohga aylangan. Shu yerdan shaharga chiqadigan bir nechta mahallalar ahli, yosh bolalar mashinalar aro yo'lda yurishga majbur. Piyodalar yo'lagini qurib berish bo'yicha iltimoslari ortidan tuman ma'muriyati 400 metrlik ko'chaga 60 metrcha yo'lakni qurdi-yu ishni to'xtatdi. Ish to'xtaganiga 4 yil bo'ldi. Shuraga kelganda qurilishi oxirini yetirilmay to'xtab qolgan. Endi aholi yo'lakdan butkul umidini uzish arafasida. Chunki yo'lak to'satdan to'xtagan joyga Shovot tumani hokimi tadbirkorga do'kon qurish uchun yer ajratdi. Aholi bu tirband ko'cha uchun mo'ljallangan yo'lak o'rniga tushadigan do'kon birinchisi va oxirgisi bo'lishiga ishonmaydi. Hokim Hakimboy Otaxonovning farmoyishida vaqtinchalik muddatga tadbirkorga yengil konstruksiyali savdo do'koni qurish ruxsat berilgan. BBC ning bu qanchalar qonuniy ekani borasidagi savoliga Adliya vazirligi tomonidan berilgan javobda aytilishicha, O'zbekiston prezidentining 2019 yil 13 avgustdagi farmonining 10-bandiga asosan 2019 yil 1 oktyabrdan boshlab tadbirkorlik faoliyati uchun qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan bo'sh yer uchastkalari faqat ijro auksion savdo maydonchasida elektron onlayn auksion orqali taqdim etiladi. Demak, ayni qaror bilan hokimlarning yer ajratishdagi vakolatlari qisqartirilgan. Yerlar faqat ijro auksion orqali ajratilishi qat'iy belgilangan va olingan yerni hokimning qarorisiz ro'yxatdan o'tkazish mumkinligi aytilgan. Xorazmning o'zida ham viloyat hokimining shu yil 1-fevraldagi 45-son qarorida yerlar yer auksion elektron savdo maydoni orqali ajratilishi belgilangan. BBC Shovot hokimi Otaxonovga bevosita va matbuot kotibi orqali uning farmoyishi naqadar qonuniy ekani haqida savol berdi, ammo javob olmadi. Do'stlik ko'chasi ahlining arziga binoan mashina yo'li va kasalxona devori o'rtasidagi bu tor hududdan gaz quvurlari, yuqori kuchlanishli elektr tarmog'i va yer ostidan suv quvurlari o'tgan. Bu tarmoqlar shu va bir nechta boshqa mahallani ta'minlaydi va muhofaza hududi hisoblanadi. Aholi prokuraturaga murojaat qilishi ortidan prokuratura bu yerda muhandislik tarmoqlari mavjudligini e'tirof etdi va tegishli idoralardan texnik xulosalar olinmaganligini aytdi. Prokuratura hokimlikka yuborgan taqdimnomada qonun buzilishi bartaraf etilishi so'ralgan. BBC Shovot hokimidan shu taqdimnoma bo'yicha hokimlik qanday javob berdi deb so'radi, ammo bu savolimiz ham javobsiz qoldi. Do'stlik ko'chasi aholisining aytishicha, tuman, gaz, elektr va suvga mas'ul idoralar hokimlik tadbirkorga o'z kuchi bilan kommunikatsiya tarmoqlarini ko'chirishga ruxsat berganini bildirishgan. Bu qanchalik xavfli yo xavfsiz va qonuniy? Tarmoqlar qayerga ko'chiriladi? Bu savollarimizga ham hokim javob bermadi. Adliya vazirligi bayonotiga binoan prokuratura va adliya organlari, davlat organlari va boshqa tashkilotlar tomonidan tadbirkorlik uchun yer uchastkalarini elektron onlayn auksion orqali berish jarayonlariga so'zsiz rioya etilishi bo'yicha tizimli nazorat va monitoringni amalga oshiradi. Aftidan Shovotda bu nazorat amalga oshirilmayapti. Adliya vazirligining BBC'ga aytishicha, murojaatda ko'tarilgan Shovot tumanidagi holat o'rganib chiqilib, qo'shimcha ma'lumot beriladi. Ammo Do'stlik ko'chasi uchun aftidan vaqt tig'iz, chunki tadbirkor do'konni qurish ishlarini boshlab yuborgan. Bu yerdagi bir kimyevali daraxtlar ham oqshom chopib olib tashaldi.